Assalomu alaykum. Inshaalloh sigir ruminotomiya operatsiyasiga tayyorgarlik ko'ryapmiz. Mana operatsiya maydonchasini hozir tayyorlayapmiz. Bu yoqda komanda. Hammasi bilan to'g'ri. Inshaalloh boshlaymiz. Mana ruminotomiyada mol mazza qilib mineral moddalar yetishmagan hisobiga arqon tushib qolgan hisobiga chaynaga ichidan olib tashladi. Mana molimiz yana shu ishini boshladi. Alhamdulillah, ruminotomiya tugudi. Bu och yana yeyishni boshladi. Ruminotomiyani tugatdik. Bu yana boshladi yeyishni. O'ra ichidan chiqqan narsalar. Sig'adimi chipka? Bo'ldi, tursin, o'zim savolaman.